Qoq yozga ham, to'q yozga ham. Ketdi mana. Mana hozir sizlarga qaysi birida SPF bor, qaysi birida yo'g'ini ko'rsatib beraman, o'rtoqlar. Mana hozir bitta eksperiment uchun mana shu qizni ham man 1000 dollarga yollab olib keldim. Bitta surganim uchun 1000 dollar kelib tushdi shu qiz ham. Mana bu o'zimizni SPF'imiz. A mana bu o'zimizni Selfood'imiz. Voy, zo'r yotdi вообще. Mana. Endi И mana buni ko'rsatib hozir beraman. Mana. зеркало da ko'rsatamiz. Oynada ko'rsatamiz. Qaysida SPF bor, qaysida SPF kam yo'q. Mana pastligisi Selfood. Pastgisi mana bunisi Selfood, bunisi обычный. Mana ko'rdinglarmi, qanaqa Ko'rindi? защита si kuchli. Endi hozir bu yoqda ko'ringani qora bo'lib chiqqani SPF ko'proq, to'g'rimi? 50 plus. Unisida SPF Yo'q. yo'q. Qoq yozda ham shuni o'zini surib ketsa ham bo'ladi.